Assalomu alaykum. Bizning doimiy ravishda kuzatib kelayotgan obunachilarimiz, pomidor urug' so'rayotgan klientlarimiz uchun bir necha xildagi pomidor urug'larimiz kelgan. Shularni birma-bir tanishtirib o'tamiz. Nosqoq so'ragan klientlarimizga Dino F1 pomidor urug'larimiz kelgan. Klaus kompaniyaniki. Hazera firmasining Galileo F1 pomidorlari kelgan. O'tgan yil, avvalgi yil, undan oldingi yil juda trendda bo'lgan. 2025-yil, 2026-yil trendda bo'lgan pomidorlarimizdan Solano F1 gibrid pomidori nosqoq, yiriligi, sifati, qizilligi bo'yicha hozirgi kunda birinchi o'rinda turibdi. Pembola so'ratgan klientlarimiz uchun pembola emas, pembolamiz bir necha kun kech qolganligini hisobiga hozir Pink Ruby degan pomidorlarimiz bor. Rozivi hisoblanadi bular, F1 gibrid. Pamela F1 gibridimiz ham bor. Bu ikkitasi rozivi hisoblanadi. Pushti katta go'shtli 180 gram, 220 gramgacha bo'ladigan mazasi shirin rozivi pomidorlarimiz ikki xili bor. Yumaloq pomidorlardan qattig'i qanaqa bo'ladi? Yiriligi sredniy bo'ladigan qattiq pomidor so'ratgan klientlarimiz uchun Bedo F1imiz bor. Gollandiya davlatiniki Genetic Seeds firmasini Bedo F1 gibrid pomidori pachkasida 1000 donalik bo'ladi. Suzana F1 so'ratgan Sakata kompaniyasining Suzana F1 gibrididan so'ratgan klientlarimiz uchun shu pomidor urug'larimizdan kelgan. Kimga pomidor urug'larimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, qanaqa ma'lumotlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib ma'lumotlarni bilib olaverasizlar. Sizlar uchun izlanishdan charchamaymiz. Like bosib, kommentariy yozib, poddeska qilib qo'llab turasizlar. Xudo xolasa yanada zo'r urug'larni, videolarni qo'yib boramiz.